Nabi sallallahu aleyhi ve sellem hadiste aytganlarida Jibril aleyhisselam kelib, "Akhbirni an ashratis sa'a." Qiyomatning alomatlarida haqida menga xabar bering deganlarida Nabi sallallohu aleyhi ve sellem aytganki, "Idza ra'aytal huffata al-ura." Agar yalang'och ustiga kiyim topolmayotgan, oyog'iga kiyishga kiyim topolmayotgan qo'y boqib yurgan mana bu arablarni yoki odamlarni ko'radigan bo'lsangiz, yatatavaluna fil bunyan, baland-baland uy solayotganliklarini, bir-birlari bilan musobaqa qilishlikda uzundan-uzun imoratlar solayotganini ko'rsangiz, mana bu alomatlar qiyomatning degan. Haqiqatdan hozir yuziga ko'ngil burib, e'tibor bilan qaraydigan bo'lsangiz, ana shu imoratlarni ko'rasiz. Ana shunday cho'l bosib, cho'l bo'lib yotgan diyorlar, qo'y boqib yurgan, qo'y bilan hayotlari o'tayotgan diyorlarni hozirgi kunda baland-baland imoratlar bilan musobaqa qilayotganligini topasiz. Hazihi min alamati as-sa'a, bu qiyomat alomatlaridan bittasidir. Va boshqa bir hadisda esa Nabi sallallohu alayhi va sallam, takthuru zilzal, zilzalalar ko'p bo'ladi, yer qimillashlar yer yuzida ko'payadi qiyomatga qayin. Yataqarabu zaman, zamonlar, vaqtlar bir-biriga juda ham yaqinlashib ketadi. Birozdan keyin qaraysizki, kech bo'lgan, darrov tong bo'lgan, yana kech bo'lgan, qanday kun o'tganligini bilmaysiz. Kunlar soatlarday, haftalar esa kunlarday o'tishni boshlaydi. Shuning uchun bizlarga oldimizda qiyomat soati yaqin juda ham. Xotirjam bo'lmaslik kerak, chunki Rasululloh aytgan alomatlar, Rasul aytgan alomatlar hammasi birin-ketin bo'lib yotibdi. Bir cho'ri ayol o'zining yatalidal amatu robbataha, o'zining robbisini tug'adi degan. Ya'ni o'zining boshlig'ini, ona o'zining boshlig'ini tug'adi degan. Ulamolarning sharhida esa bu hadisni sharhi qaraydigan bo'lsangiz aytadiki, hozirgi paytimizdagi mana bu onalar farzandlaridan so'z eshitayotgan, farzandlarining buyruqlarini bajarayotgan, farzandlari hayqirib ketayotganliklarini, farzandlarining kiyimlarini yuvib, tozalab, ovqat choylarini tayyorlab beryapti. Mana bu ona o'zining boshlig'ini tug'di deganligi deb sharh bergan.